Pishku tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 36-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida tumanning 36-chi, 38-chi, 40-chi va 42-sonli o'rta ta'lim maktablari psixologlari Sherali Qurbonov, Oydin Xotamova, Oliya Qo'ldoshova hamda Gulruh Jabborovalar tomonidan o'quvchi hayot yo'lida oila, mahalla hamda maktab munosabatlari va unda psixologning o'rni mavzusida tumanda amaliy seminar tashkil etildi. Mazkur seminarda tuman xalq ta'limi bo'limi mutasaddilari, Susana mahalla fuqarolar yig'ini xodimlari Susana, Saydon hamda Varaxsho mahalla fuqarolar yig'ini Ishkon qishlog'idan tashrif buyurgan ota-onalar ishtirok etdilar. Bolaning mustaqil va erkin shaxs sifatida shakllanishi uchun eng avvalo oila mustahkamligini ta'minlanishi zarur. Oila jamiyat tayanchi ekanligini unutmasligimiz lozim. Oiladagi ta'lim tarbiya esa maktab va mahalla tomonidan to'ldiriladi. Mana shu tashkilotlarning o'zaro hamkorlikda ishlashi bola tarbiyasi, xususan barkamol shaxs tarbiyasi uchun zarurdir. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining oila, mahalla, maktab hamkorligi konsepsiyasi asosida umumta'lim maktablari bilan o'zini-o'zi boshqarish organlari va oila institutlari o'rtasida yaqin hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Bu esa o'quvchilarning qiziqish va qobiliyatini o'z vaqtida aniqlash, bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish ularni ta'limning keyingi bosqichiga yo'naltirishda muhim omil bo'lib kelmoqda. Ayni paytda oila, mahalla, maktab hamkorligi oilalardagi ma'naviy, axloqiy muhitni yanada yaxshilash, ularda ulg'ayotgan o'g'il-qizlarni zamon talablari asosida milliy va umumbashariy qadriyatlar ruhida tarbiyalashda o'z samarasini berib kelmoqda. Bugun ana Peshkir tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 36-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida psixologlar va ota-onalar ishtirokida hamda mahalla birgalikda o'quvchi hayot yo'lida oila, mahalla, hamda maktab munosabatlari va unda psixologning o'rni mavzusida seminar dasturi tashkil qilganmiz. Bu dastur jarayonida ko'zlangan maqsad shundaki, o'quvchi hayot yo'lini hamkorlikda olib borilayotgan ishlar bilan ravnaq toptirish va uni kelajakda biron bir buyuk inson bo'lib yetishishga harakat qilish maqsadi ko'zlangan. Shuningdek, maktabda dars mashg'ulotlaridan keyin o'quvchi yoshlarning qiziqishlariga qarab 5 tashabbus doirasidagi turli fan, sport va kasb-hunar to'garaklari mashg'ulotlari olib borilmoqda. Ta'lim dargohida muntazam ravishda Zukko kitobxon tanlovi o'quvchilarning dunyoqarashini, nutqini, ijodkorligini va sinchkovligini rivojlantirish maqsadida o'tkazilib kelinmoqda. 3-chi tashabbus bo'yicha o'quvchilarga keng imkoniyatlar yaratilib, darsdan bo'sh vaqtlarda o'zlari uchun kerakli dasturlar ustida ishlashadi. Zamonaviy talablar asosida ta'mirlangan ushbu ta'lim dargohida o'ziga xos pedagogik yo'nalishlar asosida ta'lim tarbiya berib kelinmoqda.